Muhammad Ali Shonqulovga yangi mahsulot yoki xizmat turini ishlab chiqishda iste'molchilarning talabini aniqlashda va belgilashda qanday usullarni ayta olasiz? Azizbek ismli foydalanuvchidan onlayn savol kelib tushyapti, marhamat. Xo'p, har xil yo'llari bor buni. Masalan, kanallarda so'rovnoma o'tkazish mumkin. Hozir har xil oson yo'llar chiqqan. Google Form deydi, Microsoft Form deydi. Siz bitta so'rovnoma tashlab u siz uchun shu qadar mukammal ishlab beradi, diagrammalarigacha, tahlillarigacha chiqarib beradi. O'sha narsani men tavsiya qilardim, o'rganib olishdi. Ikkinchi yo'li bor, ikkinchi yo'li intervyu deydi. Ko'chadan ma'lum bir qism auditoriya tanlab olinadi. Masalan, siz qaysi yosh segment qilyapsiz, qaysi hududni 100 ta odamdan so'rab chiqiladi. Va ularda talablari qismdan butunga, butundan qismga degan narsa bor. Induksiya, deduksiya usuli. 100 ta odamda necha foizi qanaqa talab qiladigan bo'lsa, xuddi o'sha proporsiya bo'yicha mahsulot yoki xizmat ishlab chiqish kerak. Bo'ldi, qiyinlashtirmas kerak, shuni qilish kerak bo'ldi. Rahmat. Rahmat. Yomon tez javob berib qo'ydingiz. Marhamat, savollarga o'tamiz. Kimga kelgandik? Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, ustozlar. Qatorroq gapiring. Ma'lumki, 2020 yil pandemiya sharoitida turizm sohasiga ancha zarba bo'ldi desak bo'ladi. Dunyo miqyosida 935 milliard dollar adashmasam. Sal balandroq gapiring, yaqinroq. Dunyo turistlarini kamayishi hisobiga 80% dunyo turistlarini kamayishi hisobiga 935 milliard dollar ziyon ko'rdi turizm sohasi. Endi O'zbekistonga 2020 yil 10 oy mobaynida tashrif buyurgan turistlar soni 1.5 millionga yetdi. Taqqoslash uchun Turkiyada o'tgan yilgi turistlar hisobi 13 million. Bu degani 10 barobar ko'p. Men o'ylaymanki, Turkiyaga kelayotgan turistlar bilan O'zbekistonga kelayotgan turistlar oqimining farqida ularga xizmat ko'rsatish sohasining ustunliklari deb bilaman. Endi o'sha turistlarga O'zbekiston hududida turib qulayliklar yaratish uchun mobil ilova ishlab chiqarish niyatidamiz. Dastlabki bosqichlarida olib boryapmiz. Mobil ilovani ichiga o'tadigan yo'nalishlari, masalan, O'zbekiston turizm sohasidagi oid yangiliklar, festivallar bo'ladigan bo'lsa, keyin o'shalarga marshrutkalar, aviaqatnovlar uchun chipta yo'nalishlarini masofadan turib sotib olishlar, xizmatlarni qulay xizmat ko'rsatish, masalan, oldindan restoran, kafelarga bron qilishlar xizmatlarini yo'lga qo'yish bo'yicha. Endi savolim xorijda ushbu yo'nalish bo'yicha Rahmat Sobirovdan so'ramoqchiman, ushbu yo'nalish bo'yicha xorijda shunaqa ilovalar yoki saytlar bormi? Keyin ikkinchisi Muhammad Ali Shonqulov sohasida ushbu yo'nalishni O'zbekiston yo'nalishi bo'yicha qilish iloji bormi? Qarang, Rahmat aka bilan bitta birga javob beramiz. Aka keldingiz. Turizmga bitta kirib olsak. Birinchi datalar to'g'ri bo'laylik aka, O'zbekistonga 1.5 million turist kelmaydi. 2020 yil. Yo'q, 2020 ham, 21 ham 19 yil buncha turist kelmagan O'zbekistonda. Prosto mana Qirg'izistondan, Tojikistondan to'yga kelganlarni ehtimol turist deb fiksatsiya qilingan bo'lsa kerak. Statistika bo'yicha. Qarang, men bu sohani juda ancha chuqurroq o'rganganman. Dunyoda eng ko'p turist qayerga keladi, bilasizmi? Qancha turist keladi? 85 million keladi. Ispaniya. Men shunchaki solishtirmoqchiman. Fransiyaga borganman, 10 ta joy bor. Louvre, Eiffel, Montparnasse, Notre-Dame de Paris, Versal bor, keyin shopping ko'chalari bor. Men qo'lim tugab qoladi-da, Champs-Élysées ko'zlar. 10 ta narsasi bor. O'zbekistonda bilasizmi qancha tarixiy obyekt bor? Qancha bor? 1200 ta. Qancha? 1200 ta. Yo'q, 6700 ta bor. 6700 ta bizda obyekt bor, shuning 4.5 ming tarixiy obyekt bo'ladi. Biz shuncha bilan zo'rg'a 200 mingdan oshiryapmiz xolos. Hali 400 mingga yetgani yo'q O'zbekiston turist oqimi. Har bitta turist qaysi davlatga borishdan qat'iy nazar o'rtacha 1000 dollar pul tashib ketadi. Bizni yalpi ichki mahsulotimiz 58 milliard dollar. Turizmda o'zidan Fransiya 80 milliard dollardan ziyod pul ishlaydi. Lekin Fransiya 85 million turistik oqim bilan birinchi o'rinda turgani bilan olinadigan foyda jihatdan Amerika birinchi o'rinda turadi. Sababi Fransiyaga borsangiz 2-3 kunda aylanib chiqib ketib qolasiz. Amerikaga borsangiz 10 kunlab qolib ketasiz. Ko'proq odam xarajat qiladi. Amerikani foydasi 225-230 milliard dollar atrofida. Juda ham katta pul topishadi. Xo'p, endi bizga qaytadigan bo'lsak, biz topadigan pulimiz boyagini 1000 ga ko'paytirasiz, taxminan 200-150 million dollar atrofida. Shuncha potensial bilan biz nimaga turizm rivojlantira olmayapmiz? Bor yo'q 10 ta narsasi bilan nima uchun Fransiya 85 million odamni qabul qilyapti? Sizga savol. Xizmat ko'rsatish sohasida. Tushunmadim.
Hizmet kursatış sahası. Hizmet kursatış sahasını yuvarlak. Taşkı reklamı. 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 Hindistan'a varmak istiyorsun? Yine varmak mı? Karan. Hindistan'a varsayız, aeroporttan çıksayız, hemen taraf şunaka hit, şunaka bir ahlat tolup getken dedi. Lekin kaç adam bari yap diyor. Biz çok nasıl infrastruktura başka başka hastalara bağlayımızda. Hemen bahane. Hemen bahane. Çünkü taşkarda reklamanı zor koşkere halas. Marketing cüde aksi yaptı bize turizm sahası. Şunu çıraylı, endi Xudo şükür buna Jaloliddin serialı alındı. Seriallarım zor rol oynaydı. Zor zor 4K'da ya da 360'da kılışı yaptı reklamanı. Endi inşallah ben inşallah 2021'den bir ağa 3 at turizm. Çünkü ben faktlarda bir tuğla koyuyorduk dedim. Rahmet.